nervni, miya qobig'i to'qimalarini zararlab qo'yadi bilirubin. Bu narsa bolada keyinchalikka nogironlikka, eshitgansizlar, DTSP holatlari bor. Xuddi shunaqaga sabab bo'lib qoladi. 1 oylik bo'ldi. Tabiiy tug'ruqmi, kesirvami? Kesirva. Sabab nima kesirvaga? Sheyka ochilmagan. Birinchi homiladorlikmi? Sarg'ayish qachondan boshlandi? Radomda bor edi o'zi. Radomda bor edi sarg'ayish. Yaxshi. Sog'lom bolada qiynalmasdan, chala tug'ilmagan, oy yetib tug'ilgan bolada 10 kunda sarig'lik yo'qolishi kerak. Tushundira oldimmi? 10 kunda. Chala tug'ilgan bolalar, misol 7 oylik tug'ilib qo'ygan bolalar bo'lishi mumkin, egizaklar bo'lishi mumkin, yoki onasida qanaqadir qon guruhi to'g'ri kelmaydigan bolalarda 15-20 kungacha cho'ziladi. Normada. Agar sog'lom bolada 10 kun, 15 kundan sarig'lik o'tib ketyaptimi, bu patologiya. Ya'ni bolada qonida bilirubin miqdori ko'payib ketyapti. Bilirubinda shu sarig'likni keltirib chiqaruvchi moddani jigar yaxshi biriktirib olmayapti. Jigarda funksiya sust bo'lyapti yoki qon tarkibidagi o'sha bilirubin miqdori ko'payib ketyapti. Jichcha emas, sarig'lik darajalari borda. 4 ta darajasi bor. Hozirgi holat bo'yicha sarig'likda 3-darajasi, ya'ni bolaning badanlarida, qo'llarida, bosh qismida sarig'lik hali yo'qolmagan umuman. Sap-sariq turibdi. Bunda analizni ko'ramiz, bilirubinning darajasiga qarab turib, bolaning holati yo ambulator yoki statsionar holatda davolanishga muhtoj. O'sha holatini baholaymiz, keyin shunga qarab turib dorilarni yozamiz. Sarig'lik cho'zilib ketib qolsa, bolada salbiy asoratlardan biri bu bolada bilirubinli ensefalopatiya degan holat bor. Ya'ni nervni, miya qobig'i to'qimalarini zararlab qo'yadi bilirubin. Bu narsa bolada keyinchalikka nogironlikka, eshitgansizlar, DTSP holatlari bor. Xuddi shunaqaga sabab bo'lib qoladi. Shuning uchun sarig'lik 10 kundan o'tib ketdimi, 15 kundan o'tdimi, tezda choralarni ko'rishimiz kerak. 1 oylik Xudo xolasa harakat qilamiz, bosh miyasini zararlamasdan bolani sarig'ligini yo'qotib olishga kerakli dorilarni qilamiz. Tushunarlimi?